Yusuf Can ve Nergiz'i okuduk. Nergiz Hanım, bu mesela başlayımız. Aksana Barçin imtihanlarını muvaffakatlı tapşırdı. İki de gel prosta. Kim? Aksana. Ne makalda? Dala. Uspeşna diyen söz bu. Aksana uspeşna dala se egzamini. Se egzamin. Ve üniversite studenti buldu. E stala studentam. Karay, stala studentam ne mani ki? Muhsinlik imaz, Muhsin'e imaz. Üniversitede. Aksana uspeşna zdala vse egzamini i stala studentkay üniversitede. Endi siz menga perevod qiling. Men hamma imtihonlarda muvaffaqiyatli topshirdim va universitetda studenti bo'ldim, deyinchi. Ya uspeshna zdala vse egzamini i stala studentkay universiteta. Bitta narsaga e'tibor bering. Universitet ning degan so'z bor. O'sha ning niki? Yaxshi. Mabodo bizda lobar qatnashyaptimi yo chiqib ketganmi lobar? Yo'rdaman ustoz. Qani bo'lmasam siz ham harakat qiling bo'lmasam. Hozir u 4-chi yotoqxonada turadi. Shart ana живёт в четвёртом общежитии. Mayli, yana bitta nima qilasiz? Tarjima. Aksananing ko'p do'stlari bor. У Оксаны есть много друзей. Окей. У Оксаны есть много друзей. Друзей. Есть-то эти шартмас, чунки у Оксаны деген лозы, Оксана да бар деген мана. У Оксаны много друзей. Бүгін бәлкім отти түйілгендір, бәлкім қиын түйілгендір, кімге қанақа. Lekin so'zlarni o'rniga qo'yib gapirishdi. Boshlab yubordik va keyingi darslarda ham bu davom etadi. Tushundilaringmi bugun? Qiziqarli juda chiroyli. Juda ko'p narsani bildilaring va o'sha dars davomida olgan narsalarni hammasini yodlaringga tushdi va harakat qilgan odamga barokatini beradi degandek, albatta sekin-astalik bilan yosh bola tilga kirgandek sizlar ham kirib ketasizlar. Endi o'zlaringga ishonib borishlaring ortayapti. Rahmat ustoz. Sizlarga ham rahmat, hammalaringga xayrli tun, salomat bo'linglar. Hurmatli tinglovchi, ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga Telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan Telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.